各位你好, ya'ni hammaga salom. Bugun sizlarga Kasor Ceramics eksklyuziv kolleksiyalardan birini prezentatsiya qilib beraman. Ushbu ko'rib turgan keramogranitimiz S12616 Sandstone modelimiz hisoblanadi. 60 ga 120 Sandstone palitrasi middle grey, ya'ni o'rta kulrang rangni ideal uyg'unligi va garmoniyasi hisoblanadi. Ushbu rang tabiiy qumtosh imitatsiyasini hissini beradi. Go'yoki fakturasi minimalizm va tabiiylik emotsiyasini berib turadi. Uni texnologiyasi baby face, ya'ni innovatsion parafinoviy glazur qoplamasi hisoblanadi. Uni ustki qismi silliq, бархатный teksturali bezak hisoblanadi. Baby face nafaqat эстетичный, natijada chaqaloqni yuzi kabi yumshoq va mayinligiga taqqoslanadi va nomi ham shu sababdan baby face deb ataladi. Keramogranitimiz klassiga kelsak, ushbu mahsulotlarimiz Yevropa va Xitoy standartiga 100% javob bera oladigan premium klassdagi keramogranitlar hisoblanadi. Kasor Ceramics keramogranitlari va kafellar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, ushbu profilga obuna bo'linglar.